Assalomu alaykum va rahmatulloh. Shunchalar xotinman. Uni yotibman, pulni yeganindan qilib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz xola, sog'ligingiz yaxshimisiz? Nechiga kirdingiz xola? 38-yilda tug'ilganman, 83 ga kirdim. Maşallah, maşallah. Xo'p. İsmingiz nima? Ismim Halimaxon. Halimaxon, maşallah. Betob bo'lib qoldingizmi? Bu juda yaxshi ko'rardim. Yoshlarga jonimni bermoqdim. Yoshlarga ishlab yurib, undan oldin o'zim ko'p bo'lardim. Hay. Endiki palakni gardishi bilan avvalida ko'zim og'ridi. Ko'zim og'ridi. Biksiga borsam, davleniya ko'tarilib ketibdi. Больницаga yotqizib, operatsiya qildi. Hay. Endi operatsiyadan chiqsam, bag'riga yaxshi ketaman desam, bag'riga yaxshi bo'lmayapman. Hali atam hech qachon hozir og'rimaydi. Mana shunaqa sog'lom xotinman, uchaman. Ammo lekin bir dars yopishdi manga. O'ng qulog'imga voz ming marta voz jahlim chiqayapti. Chap qulog'imga shu qo'qon tarafdan bomba kelyapti. Samolyot kelyapti. Ovozi. Qiladimi? Juda yomon. Mana shu ikkalasi meni taom qilyapti. Alloh shifo bersin. Doktorlarga ko'rsatdim, ishchilar qildim. Endi shu bittachilarni ham qildim. Maşallah. Agar ikkala qulog'imni bomba kelmasa, bunga voz kelmasa, mana Siz soppa sog'siz. İnşallah. inshaalloh. Rahmat sizlarga. Bizga nima xizmat, Mani xo'janim? xijolat qildilaring. Ya, hijolat bo'lmang. Endi duo qilib qo'yasiz. Albatta. Men u ukamga telefon nomerimni berib qo'yaman. Keyin tilavagan bor edi. O'zingiz bilan tilagan bor edi. Jeydi birgina. Men nasihat qilib qo'yaman. Endi ukamga nomer berib qo'yaman. Mabodo xizmat bo'lsa, menga telefon qilsangiz, men chopib kelaman. Sizni xizmatingizni qilib, duoingizni olamiz. Endi dunyoning hamma joyida nevaralaringiz bor, o'g'illaringiz, qizlaringiz bor. Ular ishlashyapti, oilalariga pullar yuborishyapti, ehsonlar qilishyapti, saxovatlar qilishyapti. Endi shularning haqlariga bir chiroyli duo qilib qo'yasiz endi. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalo tani joylari sog' bo'lsin. Amin. Davlatlari beqiyos bo'lsin. Xudoyim hamma yo'llarini bekan ko'z qilib, bola chaqa qilib, uy ro'zg'or qilib, tinch totuv yashab, bolalar ko'p bo'lib, orzu havaslarini ko'rsinlar. Sog' bo'lsinlar, dunyoda birinchi sog'lom bo'lsinlar. Allohu akbar. Ana koronavirus degan balolar ham ketsin dunyoda. Aytgandek, koronavirus qayerdan kelib qoldi bizning yurtimizga ya. Xudoyim shuni o'zi yo'qotib olsin. Amin. Odamlarga zarar tegmaydigan qilib yo'qotib olsin Xudoni. Rahmat kelib. Allohu akbar. Bo'pti Halima xola. Men sizni xabar olgani kelib turaman. Xudo xolasa ertalab kelaman, nonushta qilamiz birga siz bilan, Shunaqa qiling. Xudo xolasa. Mana juda shoir xotinman. Ani voz bilan bombani ovozini olib ketamiz endi. Olib ketamiz, Xudo xolasa. Bomba. Mana shu qo'qon tarafdan bomba keladi. Shovqin. tur. Qara bo'lib qoldi, men hayronman. Men juda zo'r xotiradimda. Shu meni ganjitib qo'ydi. Alloh shifo bersin. Xudo xolasa mana Qur'oni Karimlarda hurmatidan Alloh dardingizga shifo bersin. Hammalaringga rahmat. Xo'p, xo'janim, salomat bo'ling. Oilalaring sog' bo'lsin. Amin. Tinch bo'lsin. Amin. Rahmat. Sog' bo'ling, duo qilib o'tiring. Duo qilib o'tiring bizni. Xo'p, duo qilib o'tiring. Xo'p bo'ladi, xo'janim. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p.